Oh, qizlik ota uyim va nihoyat yetib keldim. Assalomu alaykum, dadasi, yaxshi keldingizmi? Qandaysiz? Keldim, xotin. Kim edi bu? Enam-ku, qaynonangiz. Ha, tirikmi hali? Nima gaplar bo'lyaptimi? Kim bu turib sovuq? Dadasi, bu o'g'lingiz Alishku. So'rash dadang bilan. Bilak. Yaxshimisiz? Pul olib keldingizmi, dada? Qanaqa tarbiya bergansan bunga, ha? Endi men максимальный воспитание berdim. Bu yog'ini o'zingiz berasiz. Nimani urib tashlayapsiz kelgan? Otangni og'zida. Yo, hozir ishtoniga biron narsa qilib qo'yadi mana shuning. Mana shu borku, chingalchi kuyni katta qilaman deb Rossiyada sovuqda ishlab yurdim man. Mana shu. Yaxshimisiz, kelin? Kim bu? Mol salom berishni ham bilmaydi. Ha, qizingiz Lubaku. Ho'kizdek bo'lib ketibdimi? Nechta edi o'zi bular? Ya tavba qildim, bolasining sonini bilmaydi bilay. Vel. Sen kimsan, ey? Точка ni xo'jayinimisan, kimsan? Sen kimsan? Bir uy Hey! sog'indim. Kim bu? Uyimizda begona xurros paydo bo'lib qoptimi? Kim bu? Kim bu bola? Sochi qora. Kim bu петух? Kimsan, ey? Ey, dadasi, bu o'g'lingiz G'ani. Buni ham tuqqanding, a? Bu dadang bu. O'sha kuni uxlaylik dedim senga, ha? Qani, dadasi, Rossiyadan bolalaringizga nima olib keldingiz? Ya ochma. Jim turing endi, qani vaho. Qo'y. Ya, lala ko'takliklarimi? Buni kimga olib keldingiz endi? Ha, shu bolalaringga olib keldim-da. Ha, ho'kizdek katta bo'lib ketishini qayerdan bilay, kichkinacha edi-ku. Bu lalakuni yangi qadoqdagisi. Buni paxtasi borku, Amerikadan olib kelinadi. Materialini ham yumshoq qilib chiqargan, botmaydi, namlikni ham o'tkazmaydi. Buni Rossiyada turib ham olsa bo'ladi Wildberriesdan. Voy, o'lib ket. Sen kimsan? Amaki, chek tura olmaysizmi? Ho, российский mi? Bas qilib o'tiribsiz. Ey uka, shuncha yil bola chaqam deb Rossiyada ishlanmadim. Bolalarim tarbiyasi bilan shug'ullanmanman. Ha, ничего. Mana ham dadam bugun Rossiyadan kelgan. Hali ko'rganim yo'q. Daday kim? Dilmurod Dima deydi hamma. Nima, dadangman man, dadangman. Sigaret chekyapsanmi? Qayerda xato qildim?